Hop, bir YouTube'ga kirib videolarni xabar olaychi. Qanday? Bu video mening esimda. 3 hafta oldin olgan videoyim. Mana 3 hafta oldin. Xo'p, unda kommentlarni o'qay. Nima? Bu qanday komment bo'ldi? Qani o'qaychi. Hop. Aka konturni modelini qayerdan olsa bo'ladi? Oh my god! Wow! Hop, unda bu savolning javobi bor menda. Hop, mana hamma telefonini bilsangiz kerak. Konturni modelisini tortish kerak bo'lgan odamlarni konturni modeli yo'q hammada. Hamma bilsa kerak. Buni faqatgina ozmuncha odamlar biladi. Unda men bu videoyimda aniq konturni modeligini tortishni o'rgataman. Birinchi o'rinda bizga Telegram kerak. Xuddi mana shu ilova. Hamma bilsa kerak. Telefonda bor bo'lsa ham kerak. Bu video 10 ta like yig'ishi bilan Telegramda qanday qilib ochsa bo'ladi nomli video olaman. Qani unda ketdi. Hop, men Telegramda ochib bo'lganman. O'shanga menga qiyin emas. Hop, men kanalda modlarni yuklab turdim, mayli. Qidiruvga kirasizlar. Xullas, mana shu ilovan mana shu kanalga kirasizlar. Qolganlariga ishonib qolmanglar. Sizlarda chiqishi mumkin, unda chiqmadi. Mana chiqdi. Qolganlari ham. Bittagina mana shu kanal eng to'g'risi. S.F.G2 shu kanalga bir bosasizlar. Va xabar startni bosasizlar. Startni bosganingizdan keyin men bu botdan ancha foydalanganman. O'shanga hamma narsani o'chirib yuboraman deyishim mumkin edi. Lekin o'chirib yuboraman. Mayli, sizlar uchun 1 sekund. Bu mana sizlarda ham kirishingizga mana shunday joy paydo bo'ladi. Pastda boshlash tugmasini bosasizlar, start deydi. Va kutsangizlar, mana startni bosdingiz, mod konturni tashlaydi bot. Mana obunachilar. Shuni bitta bosasizlarda yuklab olasizlar. Nima yuklamayman? Hamma obunachilar, hamma xayr. Tushunmagan bo'lsanglar, yana bitta ko'rsataman. Birinchi o'rinda hamma boshida aytganimdek Telegram. Nega Telegramga bir bosamiz. Keyin mana qidiruv bo'limiga kiramiz. S.F.G.2 yozasizlar. Mana shu bot kelib chiqadi. Faqatgina shunga kiringlar, qolganlari aldamchi. Faqatgina mana shu bot. Qolganlari aldamchi. Bitta bosasizlar. Va sizlarda boshlash chiqqan bo'ladi. Mana men yana o'chirib yuborib sizlarga ko'rsataman. Mana o'chirish, mana boshlashni bosasizlar, start chiqadi, konturni modelisini tashlaydi, bitta yuklashga bosasizlar va 3 yil kutasizlar. Bilasizmi, yuklamayman. Hop, tushungan bo'lsangiz obunachilar, bu video 4 minutcha bo'ldi va mana shu videoyimdan men kanalimda obunachilar pasayib ketdi. Sababi men telefonimga Sibros bergan edim. Konkursda hozir yana qaytarib chiqarib qo'yaman. Ko'zingizni yonida obunachilar. Mana plus
qisqa video emas. Hop. Hop, hop, hop. Mana nom nom yozib keting. Yuborish. Nom yozib keting. Qalay g'oya. Zo'r g'oya. Mana nom yozib keting. Shatda kommentga kirasizlarda taq yozib tashlaysizlar. Fikr bildiring deydi. Maytga bitta yozasizlarda taq yozib ketasizlar. Xullas, obunachilar, hammaga xayr. Obuna va like bosish esingizdan chiqmasin.